bir kishi bir ko'chadan o'tayotgan bo'lsa bu ko'chada aqlsiz andishasiz fosiq rasvo odamlar o'tirgan bo'lsa ular bunga har xil yomon gaplar gapirib va yomon qiliqlar qilib ozor bersa, agar bu odam ham to'xtab ularga javob qaytarsa nima bo'ladi battar bo'ladi yomonlik ziyoda bo'ladi janjal kattalashadi chunki u ko'chada o'tirgan kimsalar bir sharafsiz odamlar birovga ozor berish birovni haqoratlash zulm qilish ular uchun hech gap emas ular ahmoqlikni chegarasi ular uchun yo'q bo'lgan odamlar ularga teng kelmoqchi bo'lgan odam ham ular kabi ahmoq bo'ladi xolos boshqa narsaga erishmaydi vaqtini zoya qiladi obro'sini to'kadi janjal kuchaygani yomonlik ko'paygani qoladi xolos agar bundaylarga e'tibor bermay gap so'zlariga quloq solmay qiliqlariga qaramay o'tib ketsachi olam guliston bu bilan hech qayer kamayib ham qolmaydi it qurar karvon o'tar